Payg'ambarimiz alayhissalatu vassalom aytdilarki, jannat ahlining barchalari 33 yoshda bo'ladi va ular hech qachon qarimaydilar. Qur'onda aytiladiki, jannatda hech qanday terlash bo'lmaydi, yomon hidlar bo'lmaydi, hech kim yuvinishi kerak bo'lmaydi, hech kim qaramaydi, hech kim charchamaydi, u yerda g'iybatlar bo'lmaydi, u yerda yomon so'zlar bo'lmaydi. Hech kim ishlash kerak bo'lmaydi, ishchilarga hojat bo'lmaydi, hech kim hech narsaga to'lov qilish kerak bo'lmaydi. Hammaning shaxsiy qasri bo'ladi, hammani go'zal liboslari bo'ladi. U yerdagi hamma qasrlarda, divanlarda o'tirishadi. Ular esa oltinlar va brilliantlar bilan bezalgan bo'ladi. Hamma o'zi yeyishni xohlagan taomlari bo'ladi. Uni pishirishga ham hojat bo'lmaydi. Mevalar sizning bog'ingizning ichida o'sadi. Shunchaki uni yeyishni xohlasangiz, daraxt sizga shoxini egadi, mevasini olishingiz uchun. Jannat bu. Siz dunyoda tasavvur qilishingiz mumkin bo'lgan va egalik qilishni xohlagan barcha narsangiz. Bular u yerda sizga eng oliy sifatda beriladi.